Maryam to'ng'ichimiz uzatilgan, bola chaqalik. Xo'sh. Qosimjon, bu o'zlarida nechta? Beshta. Beshta. Hammasi qiz. Xotin o'g'il tug'madi. Mijoz shunaqa ekan. Ikkitasini uzatganmiz. Bittasi 10-chini tugatyapti. Yetilib turibdi. Ha, Akbar aka. Endi bu yoqqa kelin axtarib o'tirmaysiz. Agar nasib qilgan bo'lsa ajab emas, og'ayniligimiz yana ham mustahkam bo'lib ketsa, ha? Qosimjon. Hozirgi yoshlarni bilasiz, bir narsa deyishga ham cho'chiysan kishi. Agar taqdiri qilgan bo'lsa ajab emas, aytganingizdek. Mayli, niyatimizga yetaylik. Ya, darvoqe, qorin qalay och qolib qolmadingizmi? Yo'q, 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 hali suv ko'p. Ochgani yo'q. Hozir guruch solaman, hash-pash.